programmalarni yozishda operatsion talablar bo'ladi. Har qanday kompyuter dasturiga qarab, masalan, Revitni o'rnatish uchun qanaqa talablar bor. Buni ofitsialning veb-saytiga kirish uchun hamsuzi Google'ga yozib, Autodesk ofitsialning saytiga kirib ko'rish mumkin. Masalan, 24 versiya bo'yicha ko'radigan bo'lsak, minimum 16 GB operativka so'rayapti bu yerda. Demak, diskdagi bo'sh joy 30 GB. Umumiy tavsiya etilgan formatlari bor, boshqalar bor. Demak, buni eskiroq produktlarida nisbatan talab kamroq bo'lishi mumkin. Yukida ba'zi joylarda 35. Buni o'rganib, shunga qarab kompyuter olib, o'shandan foydalangan yaxshi bo'ladi.